Assalomu alaykum hammaga. Ushbu video murojaatim butun dunyo doktor ahliga. Bu mani qizim Husnora. Tushunarsiz kasallikka yo'liqqan. Iltimos, shuni davosini topib beringlar. Bu kasallikmi, virusmi, bilmayman. Qizim Husnoraga qattan yuqqanini hech kim bilmaydi. Bu kasallik juda ham tez avj oldi. Ko'rsatmagan kasalxonamiz, vrachlarimiz qolmadi. 2020-yil pandemiya davrida oilaviy koronavirus kasalligiga chalindik hammamiz. Keyin tuzaldi. Husnora ham tuzalgandek bo'ldi. Bir kuni nonushta paytida Kızım kutur. Kuturuş. Kuturuş kasallığı yoluktu.